man bitta savol bermoqchiman mana. Agar mani прививкаga qarshi bo'lgan inson, прививка hali olmagan insonlar emas, именно прививкаga qarshi bo'lgan insonlar mani ko'rayotgan bo'lsa, sizlar nima anaqaga asoslanib прививкаga qarshi bo'lasizlar? Menga shuni tushuntirib bering, men tushunmayman. Nimaga deganda, men осуждать qilmoqchi emas masalani, lekin прививка olmagan inson qanchadan mana oldidagi bolachalarga, oldidagi insonlarga qancha zarar yetkazayotganini sizlar bilasizlarmi? Men bu narsani уже mana qachondan beri uzatib qo'ymanman, уже 1 yil bo'lyaptimi. Meditsinada ishlaydiganlardan so'rasangiz, любой я за прививку deyapti-da. Men даже savol ham beryapman. Begona umuman tanishmas odamga ham прививка kerakmi desam, ha kerak deyapti. Qanaqa katta klinikalarni главврач, katta dotsentlar aytyapti. Прививка кере, прививка нужна, вот. Это защищает ребенка от начала жизни, до его конца жизни.